بسم الله الرحمن الرحيم. حكاية حرف ميم. ميم حرف حقيقي حكاية. من بو مي حرف باش تكلدين شكله. من بو هم باش تكلدين شكله. من بو آخر تكلدين شكله. ميم حرف حقيقي حكاية كلين إكمس وقيمن. ذات يوم اشترى والد مريم وماهر كيسين من المنجو والموزي. ذات يوم بركونه يعني مريم نين أتاسه وماهر نين أتاسه منجودن و banandan ikki xalta sotib olib berdi. Kiysayni xalta degani. Kiysun xalta bo'ladi, kiysayni bo'lsa ikkita xalta bo'ladi. Biz 2 kilo deylik. Mangodan 2 kilo va banandan 2 kilo sotib olib berdi. Fariha mahirun va maryamu kasiran. Shunda Mohir va Maryam ko'p xursand bo'lishdi. Fariha xursand bo'lishdi degani. Summa asra'a yaghsilani al-fakihata bil-ma'i qabl an ya'kulaha. Shunda summa so'ng ular ana shu mevalarni yeyishdan oldin mevalarni suv bilan yuvishlikka shoshilishdi. Yag'isilani yuvish degani, ya'ni yuvishgan holda shoshilishdi. Asro shoshilishdi summa so'ng. Wa lam yansaya an yuhafiza ala nazofati malabisihima asna aklil fakihati lazizati. Wa lam yansaya degan ular unutishmadi. Nimani? Shirin mevalarni yeyishlik paytida kiyimlarni ehtiyot qilishlikni, kiyimlarning tozaligiga, tozaligini muhofaza qilishlikni unutishmadi. Nazofati malabisiha degani kiyimlarini tozaligini muhofaza, ya'ni ehtiyot qilishlikni unutishmadi degani. Asnosida aklil fakihati lazizati, lazizati shirin mevani yeyishlik asnosida degani. Qobla oldin degani ya'kula yeyishdan oldin. ولم ينسيا unutishmadi an yuhafiza muhofaza qilishni. Shu bugungi hikoyamiz shundan iborat edi.